Agar bari qanday yakun topishini bilganimda edi, boshqacha yo'l tutgan bo'lardim. O'zimni sezdirmay hech kim bo'lib qolaverardim. Ammo endi ortiga qaytishning iloji yo'q. Men butun dunyoda eng ko'p qidiriluvchi hakerlardan biriga aylandim. Men kimman? Men ismim Benjamin. Endi tariximni eshiting. U bir sochi oldin keldi. O'zini Huyamay nomli nik ostida faoliyat yuritganini ta'kidlayapti. Aytishchi, bizni Friends va Ruslar Link kiber mafiyasiga olib chiqa olarmish. Faqat siz bilan gaplashishni aytyapti. Demak, hacker Huyamay sen ekansan-da. Kelishing uchun sabab bormi? Meni chaqirtirishing uchun hammi? Gapir. Hamma narsa o'zaro bog'liq. Tarmoqdagi iplarning boshi va oxiri yo'q. Tarmoqning o'zi shu iplardan to'qilgan. Men esa shu o'rgimchak uyasining qoq markazidaman. Nilan, Morris, Flicker, Thomas. Men doimo super qahramon, super kuch bo'lishni orzu qilganman. Boshqalar iloji yo'q deb hisoblagan narsani qilishni xohlardim. Ochig'ini aytsam, menda o'sha paytdayoq super kuch bor edi. Men ko'rinmas edim. Vaqti kelib super qahramonlik libosi paydo bo'ldi. Pizza sotayapman. Nomi Kamalakning nariga uchida. Har qanday super qahramonning taqdiri fojiali bo'ladi. O'rgimchak odamning ota-onasi o'lgan, Batmanning ota-onasi o'ldirilgan, super qahramonning ota-onasichi yo'q qilingan. Demak, menda super qahramon bo'lish uchun barcha omillar yetarli. Dadam hali men tug'ilmasimdanoq Fransiyaga qochib ketgan. Dadamni biron marta ham ko'rmaganman. Bu borada buvim ikkalamiz o'xshashmiz. Buvimning otasi 2-chi jahon urushida halok bo'lgan. Undan qolgan yagona narsa xizmatdoshi frontdan olib kelgan 3 o'q edi xolos. Men 8 yoshimda ekanligimda onam o'zini o'ldirgan. Bo'lg'usi super qahramon uchun o'ta munosib shajara. Meni buvim boqib katta qilganlar. Men ruhshunos emasman. Seni og'ir o'tgan bolaliging meni qiziqtirmaydi. Clay guruhi haqida nimalarni bilasan? Friends hakerlari haqida nimalarni bilasan? Mana bu siz bilishni istagan narsa. Ammo har qanday ikir-chikir muhim. Hakerlar ko'z bog'lovchilarga o'xshashadi. Unisi ham, bunisi ham odamlarni laqillatib kun ko'radi. 14 yoshga kirganimdan keyin kun-u tun kompyuter yonidan keta olmay qoldim. Bu paytda dasturlash tillarini o'rgana boshlagandim. Bu imkoniyatlari son-sanoqsiz bo'lgan butun boshli koinotdir. İlk bor meni qandaydir yaxshi narsa istayotganim haqida hissiyot qamrab oldi. Haqiqiy olamda men hech kim edim. Omadsiz, ish yurishmagan, tomi ketgan. Tarmoqda esa bari boshqacha. Bu menga o'xshaganlarning boshpanasi. Facebookdagilar bir-biriga suratlar jo'natayotgan paytda biz tarmoqning qorong'i tarafida dark netlarda to'planardik. Bortga xush kelibsiz. Bu yerda men o'zim istagan odam bo'la olardim. Tullarimni jiq qoqmay kompyuter yonida o'tirib chiqardim. Bo'lib-bo'lib uxlashga to'g'ri kelardi, ammo uyqu meni qutqara olmasdi.
G'oyalarimni o'zim havas qilgan odamlardan olardim. Juda ko'p muvaffaqiyatga erishayotgan hakerlar bor edi. Ammo mening qahramonim faqat bitta edi. U o'zini MRX deb atardi. U hech qayerdan kelgandi. Bu nikosida kim yashiringanini hech kim bilmasdi ham. Ammo u hamma narsani buzib kira olardi. Sahnamizning haqiqiy yulduzi. U hech kimdan va hech narsadan qo'rqmasdi. Hakerlar orasida haqiqiy super qahramon edi. Men unga o'xshashni istardim. Markaziy dorixonadan Ritalin olishni ham aynan undan bilib oldik. U biz uchun bebaho doping edi. MRX'ning 3 qoidasi bor edi. Birinchisi, dunyoda xavfsiz tizimning o'zi yo'q. Ikkinchisi, jasurlik tog'ni talqon qiladi. Uchinchisi, tarmoqdagi va uning tashqarisidagi barcha lazzatlar, ya'ni faqat virtual olam bilan cheklanib qolmagan. Ammo bu yerdaligimning haqiqiy sababi va boshqa barcha narsalarning asosiy sababi Mari. Hoy, javoblar shunday kallangga kirib qolmaydi. Umiddan mosuvo qilma. Dordagida yashashimga imkon ber. Hadeb qayta topshiraverish joningga tegmadimi? Bir marta bo'lsa ham sidqidildan yotlasang bo'lardi yoki birontasi senga savollarni o'g'irlab olib berishidan umidvormisan? Men supermenga qo'ng'iroq qilgandim, ammo u band ekan. Namuncha xalaqit beraverasan, ha? Dumbil tentak. Mana bu yana qanday qushcha bo'ldi? Pitsa sotayapman, kamalakning nariga uchida deyiladi. Ammo maktabda o'qib yurgan paytlarimda Mariga oshiq edim. Oradan 10 yil o'tib ketdi-ku, eng orqa partada o'tiradigan omadsizni kim ham eslardi? Buna qaraya, va nihoyat pitsamiz keldimi? Stol ustini bo'shatinglar, hech bo'lmasa odamdek ovqatlanaylik. Men kalbasa solinganini olaman. $34.80 bo'ldi. Voy, pitsachi, men anchovis solish haqida aytmagandim. Ular uchun pul to'lamayman. Oskar, yorilib ketmaysan. Qaytim o'zinga. Nima, esingni yedingmi? Agar imtihon sinovlarini topib bersang, janob anchovis yana $100 beradi. Adliyadan bakalavrlik savollari. Dunyoga xaloskor kerak emas, ammo har kuni odamlar unga murojaat etishlarini eshitaman. Tushunmadim. Supermenni nazarda tutyapman. Menga shu yetadi. Rahmat. Esingni yegamsan? Bu qanday omadsiz yana? Men super qahramon bo'lmoqchi edim-ku. Marining muammolari bor edi. Men unga yordam bera olardim. Bor yo'g'i imtihon savollarini topsam kifoya edi. O'shanda u meni eslardi. Turmush qurardik, uzoq va baxtli yashardik. Bakalavr uchun imtihonlar universitetning serverida saqlanadi. Unga yetib olsam kifoya. Ko'pchilik hakerlar buzib kirishning o'zi bilan kifoyalanishadi. Ular hech narsani o'zgartirishmaydi. Faqat ma'lumotlarni ko'rib chiqishadi xolos. Boshqalari kutilmagan sovg'a qoldirishadi. Ba'zilari esdalik sovg'alarini olib ketishadi. Men super qahramon edim. O'rgimchak odam edim. Batman edim. Bu yerda nima qilyapsan? Juda ham ajablandim. Jarimaga tortilmagan, sudlanmagan 50 soat jamoatchilik ishlari, biron foydali ish bilan shug'ullaning. Hammasi o'z qo'lingizda. Ellik soat vaqtim meni hech qachon payqamagan shahar ko'chalarini tozalash uchun ketdi. Bundan yomoni bo'lishi mumkin emasdi. Ritalin ham yordam bermasdi. To'satdan vaziyat keskin o'zgardi. Bu yerda nima qilyapsan? Nima so'qovmisan? Mayli, aytmay qo'ya qol. O'zim ham topa olaman. Hayot senga nisbatan adolatsizlik qilgan, omad yoningdan o'tib ketgani uchun baxtsizligingdan hasrat qiladiganlar toifasidansan. Maktabda seni biron marta ham do'pposlashmagan, chunki bironta ham ablah seni shunchaki payqamagan. Bu juda ham ayanchli holat. Bilasanmi, men nima deb o'ylayman? Sen shunchaki o'zingni shunaqa qilib ko'rsatasan xolos. Kompyuterni buzib kirgandim. O'zingchi? Undan ham ozgina, bundan ham.
Nimaga ixtisoslashgansan? Hujumlar, endikotlar, phishing, balki shunchaki ma'lumotlarni kavlashtirarsan. Qaysi biri? Universitetning serverini buzib kirgandim. Nazorat kirishini qanday aylanib o'tding? Himoya bo'shlig'i 0 ga teng. Mashina kodini o'qiy olasanmi? Rostdan-a? Men ismim Max. Benjaminman. Mabodo seni qiziqtirib qolsa, barcha iplar birlashadigan kun kelishini orzu qilib kutgandim. Bu butun tarmoqni to'ntarib yuboradigan palla bo'ladi. Max butunlay meni teskari edi. Mustaqil, yoqimtoy, g'olib. Eshikni yop. Zo'r. Xonang zo'r ekan. Hayya, tanishtirishga ruxsat beringlar, Benjamin. Stefan. Benjamin. Benjamin Engel. Stefan dasturiy ta'minotga ixtisoslashgandi. U tug'ilganda yo'q, tormozi yo'q edi. Adrenalinsiz yashashni tasavvur qila olmasdi. Ismim aytish shart emas. Pol oltin qo'lli usta edi. Unga ehtiyot qismlarini bersang, istagan narsangni yasab berardi. Xuddi men kabi erta onasidan ajragan. Boyvachcha otasi uni yetimxonaga topshirib yuborgan va bolasidan da muhimroq ishlar bilan band bo'lgan. Unga e'tibor berma, u shunday jilmayadi. Maksinga ishchi mashinalarning kodiga tishing o'tarmish. Mashina kodi deb hamma ayta oladi, ammo uni o'qishni hamma ham uddalavermaydi. Nimalarni bilishingni ko'rsatsang-chi? Bo'lmasa bu yerdan tirik chiqmaysan. Kichik farishta. Qoyil. Ajoyib. Pol. Benjamin. Shunchaki Benjamin. Obbo, ana endi tomosha boshlanadi. Qo'lga tushdik. Xavotirlanma, bu yerda hamma boshqacha jilovda yuradi. Tinchlikmi? Nima, buni meni uyim deb o'ylaganmiding? Yuringlar. Ziyofatni kim tashkil qildi? Xabarim yo'q. Qal yura qol. Sen pizza tarqatasan? Sizlar tanishmisiz? Ziyofat egasi anavi. Hoy, hoy, meni ro'para qilyapsizlarmi? Ko'rishguncha to'nkalar. Yugur! Bu yoqqa. Ismi shariflarini bilasanmi? Men doimo qoidaga rioya qilganman. Ismini aytmasa o'zim so'ramaganman. To'xtanglar. Men boshqa yugura olmayman. Bir qadam ham yura olmayman. Unda borib qarab kelamiz. Ketdik. Men seni esladim. Benjamin Engelsan. Bir safar ekskursiya vaqtida seni unutib qoldirib ketishgandi. Bir o'zing poyezdda qaytganding. Qiziq bo'ldi. Kecha haqida aytayapman. Ko'rishguncha. Ko'rishguncha. Thank you.
ikkovimiz buni vaqt ko'rsatishini bilardik. Bu yengi shifokor parvarishi kerak. Bir o'zing buni uddalay olmaysan. Biz bu yengi yaxshi qaraymiz. 4 yil muqaddam buvimda Alzheimer xastaligi aniqlandi. O'shandan beri ko'rinmas o'chirg'ich kunma-kun buvimning xotirasini o'chirib borardi. Larni ko'rsatamiz. Sen eski uchlar olib ketishgandir deb o'ylovdim. Sinov muddatini buzish yaxshi ish emasdi. Senga nima bo'ldi? Tom Shaygan bilan yaxshi bo'lmaydi, yur. Senga bir narsani ko'rsataman, bo'la qol. Ehtimol uning ortidan borishim kerak emasdi, ammo Maxda shunaqangi bir narsa bor ediki, u bizlarni mahkam bog'lab turardi. O'tinmay gapirar, men uning har bir so'zini jon quloqim bilan tinglardim. Bilasanmi, u yerdagi odamlar o'zlari ularni laqillatishimizga qo'yib berishadi. Nimalar bo'layotganini bilmayman. Xavfsizlik, hamma xavfsizlikni xohlaydi, ammo o'sha xavfsizlikni o'zi yo'q. Qachondir buni tushunib yetsang, butun dunyo kaftingga qo'nadi. Faqat tushunishing qoldi xolos. Biz turlicha odamlar bo'lsak-da, umumiy tomonimiz bor edi. Birinchidan, faqat virtual olam bilan cheklanib qolmaslik. Ikkinchidan, jasurlik tog'ini talqon qiladi. Uchinchisi. To'xta. Sen Emerixmisan? Ulkan monitor ortiga yashirinishni hojati yo'q. MRX eng katta himoya bo'shlig'i serverdagi dastur emasligini isbotlagan. Eng katta himoya bo'shlig'i bu insondir. Demak, sen odamlarni yorib kirarkansan-da. To'g'ri, barcha davrlarning samarador usuli. Insonlarni barni qoyillatib laqillatish. Aniqroq aytsak, bu ijtimoiy muhandislik. Inson tabiatan ishonuvchan va janjalni yoqtirmaydigan bo'ladi. Ijtimoiy muhandis bu sifatdan foydalanadi. Shu tariqa istagan narsanga ega bo'lish mumkin. Parollar, maxfiy ma'lumotlar, istagan joyingga kirish. Qorni ochdimi? Ushlab tur. Qara va o'rgan. O'zir go'zalim, biz bir soniyaga. Bizga shokoladli kulcha bermabsiz. Men unga pul to'lagandim-ku. Kulchalarim qani? Yangi aksiya boshladingizmi? 10 ta kulcha o'rniga 8 ta beryapsizmi? Demak, shokoladlisini olmabsiz-da. Unda qaytib kelarmidim? Buyurtmani kim qabul qilganda? Ana va malla soch. Og'ayni, yaxshisi boshqaruvchini chaqira qol. Oqshomingiz yaxshi o'tsin. Rahmat. Yeah, bor yo'g'i, jasurroq bo'lsang kifoya. Butun dunyo oyog'ing ostida bo'ladi. Obbo, kechikyapmiz-ku. Tayyormisan? Yo'q. Ammo... Qayoqqa ketyapmiz? Kirsang-chi. Kir. Uni nega boshlab keldik? Uni tanimaymiz ham, balki unga ishonish mumkinmasdir. Qo'y, sen-chi, u nimalar qila olishini ko'rding-ku. Sen haydaysan. Namuncha qaltiramasang, mashinani keyin qaytarib beramiz.
Bu turishda seni kirgizishmaydi. Nega u borarkan? Chunki sen qolasan. Ammo biz kelishgandik-ku. Nima qilmoqchisizlar o'zi? Qilmoqchisiz emas, qilmoqchimiz degan. Keyin bo'l. Tezroq bo'l. Rejamiz boshqacha edi-ku. Qana, olg'a yigitlar. Ketdik. Omadingizni bersin. Sen bormaysanmi? Men hali yashamoqchiman. Ketdik og'ayni chalish. Bir bo'lak plastik taklifnoma o'rniga o'tardi. Photoshopda 5 daqiqa, printerda yana 1 daqiqa. Qarabsizki, ish bitdi. Taklifnomangiz qani? Bu Turgin-ku. Ale Turgin. Daniyalik hamkorimiz. Ale, men Ale Turginman. Uni tuq so'zlaydi. Kopengagen. Daniya qo'shnilaridan. Bu yerda kompyuterni yorib kirishni nima keragi bor? Prezidentning noutbukini boshqa Wi-Fi-ga to'g'irlab qo'yish kerak. Bu ishni sen qilasan. Yo'q. Unutma, jasurlar boshqarishadi. Oy la'nati. Qanday qilib yana boshqa Wi-Fi-ga? Qanday? Men bu bolaga ishonmayman. Sen hech kimga ishonmaysan, hatto o'zingga ham. Menga qara, anjumandagilar jumbushga kelgan, hukumatni hamma joyda o'z odamlari bor, bizni oramizda ham bo'lishlari mumkin. Bolaligingda boshing bilan yiqilmaganmisan? Meni hech kim ko'rmayapti. Men ko'rmas odamman. Ko'rmas odamman. Yaramazlar. Biroz sho'xlik qiladigan vaqt keldi. Muhtaram yurtdoshlar, biz yangi saylov oldi roligimizni namoyish etamiz. Rahmat. Rahmat. Mitti uchqun ulkan gulxanga aylanar. Nemis xalqi qalbida. Yo'qot. Yigitlar, ular biz tomon kelishyapti. Ish rasvo bo'ldi, Stefan Kalitxana. Menda emas. Kalit kimda? Bo'l. Menda yo'q. Mashina kaliti kimda deyapman? Qaya, mana kalitlar. Hammangni qiymalab tashlayman. Tezroq hayda. Qo'shlik bu yerdan. Tezroq. Yurmayotganini qara, yaramas.
Bu bizni birinchi hamkorlikdagi ishimiz edi. Buyuk ishlar vaqti yetib keldi. Men esa bularning bir qismi edim. Sen rost gapirayotganingni qayoqdan bilaman? ...17-0-4-73-62-12. Daniyadagi sug'urtangizning raqamlari. Frederiksenda tug'ilgansiz, Germaniyada o'qigansiz, aloqa tugatgansiz, Yevropoldagi kiber jinoyatchilikka qarshi kurash markazining yetakchi mutaxassisi hisoblanasiz. Ikkita hisob raqamingiz bor. Biri Daniyadagi Dansk Bankda, ikkinchisi Gollandiyadagi bankda. O'qish vaqtida sizda homila tushishi sodir bo'lgan. Shundan so'ng farzand ko'ra olmaydigan bo'lib qolgansiz. Buning sababchisi kam uchraydigan ayollar kasalligi. Hamkasblaringiz sizni bag'ritosh deb hisoblashadi. Men esa sizni yolg'izlikda qolgan deb o'ylayman. Bizga idora kerak edi. Buning uchun buvimning uyi juda mos keldi. Bu eski davr davronlarimizni eslatyapti. Kompyuter klubida juda zo'r edi-da. Hammangizni tabriklayman. Bizni million marta tomosha qilishibdi. Yashasin. Bizga nom kerak. Biz brend bo'lishimiz, asrlarga nomimiz qolishi kerak. Ortiqcha diqqatni tortadigan narsalar xavf soladi. O'zimizni oshkor qilib qo'yishimiz mumkin. Qo'ysang-chi, hech kim bilmaydigan Anonymous yoki Ulvisekka o'xshagan nom. MX-ga o'xshagan. Nima, rostdan ham tomingiz ketib qoldimi? Maxga fikr bor edi. Fikr paydo bo'lganda esa Maxni to'xtatib bo'lmasdi. Qo'y. Mayli, shovqin solmanglar. Kelinglar, ovozga qo'yamiz. Kim rozi? Demak, nom topish kerak qoldi xolos. Balki Kledermas. Bu kulyapmiz, lekin ancha yiroqdamiz degan so'zning qisqartirilgani, shunchaki hazillashayotganimizni bildiradi. Hatto niqoblar ham to'g'ri keladi. Clay. Anchani endiga almashtirish mumkin. Men Clayni tanladim. Paul. Clay uchun. Clay'ning keyingi ishi moliya olamiga kichkina zarba berishdan iborat bo'ldi. Mana shu. Osiyoning moliyaviy siyosat olamidagi vaziyati New York birjasining o'sishini biroz jilovlab qo'ydi. Germaniya birjalari bunga xotirjamlik bilan yondashishdi. Bir qator sarmoyadorlar barqaror o'sishini xotirjam kuzatishmoqda. Bizning ishtahamiz ochildi. Keyingi yirik maqsadimiz yirik dorishunoslik kompaniyasi bo'ldi. Biz hayvonlarni o'ldiramiz. Juda zo'r. Max haq edi. Qanchalik ko'p hujum qilsak, shunchalik ko'p qo'limiz kelishardi. Qo'limizga tushgan qolgan hamma narsani buzib turaverardik. Ritalin bizga kuch-quvvat berib turardi. Clay bizga tarmoq qanchalik xavfli ekanligini ko'rsatmoqda. Bu niqob ortiga kim yashiringan? Navbatdagi jinoyatchi to'dami? Yoki o'smirlarni ishga solgan kompaniyami? Hey, Mari. Benjamin. Salom. Hozir shu yerda ishlayapsanmi? Menmi? Yo'q, o'zingchi. Hayotning azoblovchi ma'nosi. Mari, kelyapsanmi? Buna qanga tasodifiy uchrashib qolishlarga chek qo'yish kerak. Ochig'i nima deb o'ylashni ham bilmay qoldim. Oh, juda ham omadsizsan-a. Senga aytish oson-da.
Sen hammasiga oson erishasan. Odamlar senga quloq solishadi. Sen yoqimtoysan. Balki sen haqdirsan. Qara va o'rgan. Salom, go'zal xonimlar. Agar hayot yo'lingda laymni uchratsang, albatta tuz va tekila ham sotib ol. Max bor mahoratini ishga solardi, ammo uning kayfiyati har lahzada o'zgarib turardi. U Amerika Clayning paydo bo'lishi qanday ta'sirot qoldirishini haftalab kutardi. U o'zi yoqtirgan mashhur kimsaning tan olishini istardi. Oliy ligaga chiqish uchun harakatsiz o'tirishni to'xtating. Unda Clay nima bo'ladi? Clay deganingiz kim o'zi? Biz omadsizlarmiz, ishi yurishmagan notavonlarmiz. Ammo Emerix baland edi va bizga boqmasdi ham. U yerda boshqa o'yinchilar bor edi. Ular bizdan anchagina kuchliroq edi. Taxminan shu vaqtda biz o'yinga qo'shildik. Shu yerda Hanna Lidberg haqida gapirib o'taman. U Yevropol qoshidagi kiber jinoyatchilikka qarshi kurashish markazining yetakchi mutaxassisi. Kecha tunda hakerlar Frankfurtdagi Markaziy Yevropa bankiga hujum uyushtirishdi. Biz ushbu hujum ortida ham yaqinda Bundeswehr serverlarini yorib kirgan to'da turibdi deb hisoblaymiz. Ular o'zini Friends deb atashadi. Ularning nomi Friends. Biz uyushgan jinoiy to'daga to'qnash kelyapmiz. Ular o'smirlar emasligi aniq. Friends rossiyalik kiber mafiya bilan bog'liq. So'nggi yillarda ular bir nechta yirik xalqaro tashkilotlarning serverlarini buzib kirishgan. Ular 4 kishi deb taxmin qilyapmiz. Ular Seddet, Tombot, Krypton niklari ostiga yashirinishgan. 4-sini hozircha bilmaymiz. Olingan ma'lumotlar ular Darknet deb atovchi joylarga uzatiladi. Jarayonni rus kiber jinoyatchilari boshqarishadi. Oxirgi ma'lumotlarga qaraganda, Friends xakerlaridan birini Berlinda aniqlashga muvaffaq bo'lingan. Friends'ning faoliyatini va uni navbatdagi qurboni kim bo'lishini hech kim Hanna Lindbergdan yaxshiroq bila olmaydi. 3 yildan beri Friends hakerlar bilan shug'ullanayotganingiz rostmi? Hali ham biror natijaga erishmadingizmi? Ha. Yaxshi. Yana savollar bormi? Hanna. Men bir narsani aytmoqchi edim. Bilasanmi? Seni ko'rganimdan xursandman. Shuncha vaqt o'tib ketdi. Bundan muammo kelib chiqmaydi deb umid qilaman. Yo, shunchaki birga ishlashimizdan xursandman. Yaxshi. Yana bir gap. Biz qachonlardir uchrashganimizni hech kim bilmasligi kerak. G'iybatlar ko'paysa sergaklik yo'qoladi. Sizlar Friends'ni topishga urinayotgan vaqtingizda Max ko'ngil yozishga va Emerix'ni unutishga urinardi. Ana u, qohiyat. Qoyil azamat, qoyil. Barakalla. Balki aylanib kelarmiz, ha? Max va Stefan Polning o'yinchoqlardan bittasini omonatga olishgandi. Ular telefon tizimi ustida tajriba o'tkazishdi. Bittasidan tashqari barcha ulanishlarni o'ziga ulab olishdi. Uni Max o'ziga to'g'rilab ulab oldi. Alo. Mening ismim Benjamin Engel. To'g'ri javob B. Esini yeb qo'ydingmi? Buni kelayki nima daxli bor? Agar Porsche o'g'irlab yursak qanday ibrat ko'rsatamiz? Ko'p qizishaverma, Renault'da yura olmaymiz-ku. Super qahramonga super mashina kerak-da. Ko'zingni och. Agar bilsang, biz uni o'g'irlamadik, balki halol etib oldik. Aslo.
Benjamin. Salam. Men imtihondan o'tdim. Zo'r-ku. Endi nima qilmoqchisan? Nega boshqa imtihonlardan yiqilganimni bilasanmi? Yo'q. Ataylab savollarga noto'g'ri javob berardim. Nima uchun? Chunki bizda son-sanoqsiz imkoniyatlar bor. Meni nazarimda imtihondan o'tsam, bari chippakka chiqadigandek tuyulgandi. Xuddi boshqa eshiklar qarshimda yopilib qoladigandek. Endi nazarimda shunaqangi eshikdan bittasini tanladim. Sen nega bo'shadasan? Zo'rlar bilan ishlayapman. Ehtimol men super qahramondirman. Bu esa mening super qahramonlik aravamdir. Shunaqami? Bo'lishi mumkin. Bir qarorga kel. O'zingga ishon. Shunchaki Max bo'l. Men bora qolay. Bu Porsche'ga mos keladi. Lanat dumbul tentak. Kimlarni ko'ryapman, ha? Pizza tashuvchi-ku. Mariyaga yaqinlasha ko'rma, tushundingmi? Hech narsa o'zgarmadi. Qalaysan? Asti so'rama. Amerix yozibdi. Shu paytgacha bo'lgan hujumlar haqida biror og'iz so'z ham yo'q. Sizlarga sovg'am bor. Siz Yevropol kiber jinoyatchilikka qarshi kurash markaziga jo'natgan maxfiy ma'lumotlar bizga yetib keldi. Bu yerda so'z boshi Clay hakerlarga bag'ishlangan. Beozorgina Clay guruhiga e'tibor bermasa ham bo'ladi. Ahmoqona sovg'asidan ko'rinib turibdiki, uning nazarida biz bir guruh tentak bolachalarimiz xolos. Ming la'nat. Bu o'sarga nimalarga qodirligimizni ko'rsatib qo'yish kerak. Yirik bankni buzib kirishimiz mumkin. To'g'ri, pullarni birorta xayriya jamg'armasiga jo'natamiz. Tentak. Shunaqangi bir katta ishni qilishimiz kerakki, Clay Olimp cho'qqisiga chiqib ketsin. Federal. Nima? Federallar. Oliy liga. Federal qidiruv xizmati. Toming ketib qoldimi? Qo'ysang-chi, ularga buzib kira olmaysan. Qanday tizimda buzib kirish mumkin? Chumchuqdan qo'rqan tariq ekmaydi. Bo'lak qila olyapman. Ha, siz meni tushunmadingiz. Bir marta tursam, bitta chokotella. Ikki marta tursam, ikkita chokotella. Uch marta tursam, uchta chokotella. Chokotella. Siz nima yesangiz, farzandingiz ham shuni yeydi. Ola! Voy! Olam, qancha olish mumkin yana? Boshqalarga ham qolsin. Voy!
Avtotest, avtotest, innovatsion avtomaktab. 120-60-00 telefoniga qo'ng'iroq qiling. Muhim uchrashuvim bor. Ayniqsa shamol deganman. Ishingiz juda zarurligida No Grip tabletkalari shamollash va grippda yordam beradi. No Grip. Sevimli sug'diyonangizning 37-chi sonida. Seriallar qirolichasi Zamira Begimqulovaning haydanish kuylari. O'qishmi yo oila? Qaynonajon huzurida nikoh ostonasidagi qiz. Ozdiruvchi krem, saqich va chambaraklarning foydasi bormi? Hamda bestseller asarlar va sara hikoyalar. Sotuvda payshanbadan obuna bo'lishni unutmang. Darakchi gazetasining yangi 37-chi sonida kontrakt uchun to'lanadigan pullar nimalarga sarflanadi? Umid Iskandarov Ro'zg'orbob er bo'la oldimi? Kuzda revmatizmni qanday yengish mumkin? Ozodbek Nazarbekov kimlarni yarashtirdi? Yuzlab savollaringizga bizdan javob topasiz. Паста де лучо. Макароны в лучших итальянских традициях. Har qanday yangi hayot qurbonlik talab etadi. Dunyo muvozanati saqlanishi lozim. Xo'sh, ayting-chi, siz bunga tayyormisiz? Men tayyorman. Shu bilan ichki hayotni his etmoqchiman. Dengiz maxluqini tuting, yuragini oling. So'ng qirolicha farzand ko'radi. Malika uchun kuyov bellashuvda aniqlansinmi? U menga yoqmasa-chi? Yoqadi, albatta. Shuncha paytdan beri qayerda eding? Yoshing nechida? Eshikni och, jamolingni bir ko'ray, va'da qilganingni ko'rsat. Sen shahzodasan. Oqsoch qizga ko'ngil qo'ya olmaysan. Agar u bilan yana birga ko'rsam, ikkalangiz ham jazolanasiz. Bu sir bo'lib qoladi. Hech kimga bu haqda aytmaymiz. Men so'zlarimdan voz kecha olmayman. Siz uchun hech kimman. Hech kim menga qarshi chiqa olmaydi. Kelaver. Yana yosh bo'lib qolmoqchiman. Komandir Gens, siz 600'dan ortiq kishini qutqargansiz. Bu tahsinga loyiq. Blake bilan birga ketayotgan ekansan. Ha, ertaga uni kollejga kuzatib qo'yaman. Bir pasda kollej yoshiga yetib qolganini qara-ya. Shuna. Salom dedi. Hammasi joyidami? Kecha xafa qilganim uchun uzr so'ramoqchi edim. Kechqisi yo'q. Qo'yaver. Yo'q emma. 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 Ey xudo. Bizni kishilik tarixidagi eng kuchli zilzila kutmoqda. Sizningcha San Andres halokat yoqasidami? Hamma pastga. Ha, bu muqarrar. Chiq, hoziroq. Biz buni to'xtata olmaymiz. Bunga tayyor emasmiz. Halokatdan qocha olmaymiz. Qochdik. Sizni yaxshi ko'raman, dada. Seni qutqaraman. Siz butun shaharni yaratdingiz. Xursandman. Nyu-Yorkni barpo etgan shaxs. Hamma sizni boqiy umr kechiruvchi shaxs deydi. Sog'lig'ingiz yaxshi emas. Dono shaxslar uchun abadiylikni hadya etuvchi loyihamizni taklif etamiz. Bu vaqtni yengish imkonini beruvchi vosita. O'tirigmi? O'tana. Rozi bo'lsangiz, ortiq yo'l qolmaydi. Eski hayotingiz yakun topadi. Bu nima? Bu yurakni to'xtatish uchun. Nima? Yuragingizni to'xtatish uchun. Ahvolingiz qalay? Yangi tanamni kidiga moslashyapman. Hazilkashlik yaxshi natija. Yangi hayotga xush kelibsiz, janob. Bu tush emasida. Dedajon. Boqiylikning salbiy ta'siri ham bor. Kimdir bormi?
bo'lishi mumkin emas. Sizga hammasini ayta olmasdik axir. Kimdir jabrlanishni istamagan edim. Istaganingizni oldingiz. Ular meni aldashdi. Tanam sog'lom emas. Biz bo'lmasak siz hech kimsiz. Bunga o'zingiz rozi bo'lgansiz. Faqat men sizni bu vaziyatdan qutqara olishim mumkin. Mazali shvedskaya sariyog'i endi O'zbekistonda ham yeyiladi va seviladi. Federallarga hujum qilish uchun bor kuchimizni ishga soldik. Gel. Qani go'zalim javob bera qol. Agar xurak to'g'ri tanlansa, har qanday baliq ilinadi. Gerti, albatta jo'natmani ochib ko'r. O'zini ko'rmaganman, ammo Gerti zo'r ayol ekanda. Oyel. Hamon asosiy serverga kira olmasdik. Ammo Gerdini tanlab adashmagandik. U xonalarning o'z vaqtida tozalanishi va ruxsatnomalar berilishiga javobgar ekan. Hatto pochta manzilini ham tekshirishmadimi? Bu tarixdagi eng zo'r buzib kirish bo'lgandi. Tentaklar. Federallarga buzib kirishga ko'pchilik urinishgan, ammo o'rnidan turishga erinishgan. Tayyormisizlar? Yigirma, qirq uch, sakson bir, yetmish olti, uch yuz uch. Thank you.
Naming qani? Bilmadim. Qayerlarda yuribsan? Biz ishni uddaladik. Biz Olimpiya ko'tarildik. Tirmashib chiqqanimiz yo'q. Uni jang bilan egalladik va o'z bayrog'imizni tikdik. Federallarga kelsak, ertasi kuni ertalab ularning kayfiyati tushib ketdi. Clay bu yerga keldi. Har qanday tizimga buzib kirish mumkin. Benjamin, aç. Meni tinch qo'y. Jiddilik qilma, eshikni och. Uni o'z holiga qo'ysang-chi. Sen o'zing yosh bola edingsan. Sen ablahlik qilyapsan. Bizlarsiz sen hech kimsan, hech kim. Max, bas qil, qo'y. Sal tinchlanib olsan. Hech kim? Hech kim. Men serverdan nusxa ko'chirib olganimni hech kim bilmasdi. Senga sovg'am bor. Oldin u tarmoqni buzib kirib, printerlarni qayta to'g'rilagan. Keyin yuqori darajadagi himoyaga ega bo'lgan brand Maurni aylanib o'tib, arxivdagi ma'lumotlarni chiqarib olgan. Bizga buzib kirish mumkin emas deb hisoblanardi. Unga esa 2 daqiqa yu 23 soniya yetarli bo'lgan. Siz shunday gapiryapsizki, go'yo unga tahsin o'qiyotgandek tuyulyapsiz. Bizga yorib kirolgan odam daho. Ma'lum bo'lishicha, ular soat 3:08 da kirishgan, ammo kuzatuv kamerasidagi yozuvlar o'chirib tashlangan. Buni o'rniga Ammo hamma narsaning ham o'z asorati bor. Kapalak samarasi esingizdami? Buni jasaddan topdik. Uni o'rmondan topishgan. Morris Lauer. U Krypton laqabli hacker sifatida tanilgan. Kallem pishdimi? Bu nimasi? Keting. Qoringizni o'chiring, ketinglar. Yo'qol dedim. Yo'qol. Nimalar qilyapsan? Biz senga kerakmiz. Nima? Siz menga kerakmisiz? Balki men senga kerakdirman. Nimalar deyapsan? O'zing bilasan. Sen kech kimsan? Sen oddiy tovlamachsan. Sen odamlarni ishonchiga kirib, ularni boshqarasan. Bas qilinglar, ikkovingiz ham. Bas qiling dedim. Jim bo'linglar. Bo'ldi. Jim. Bugun ertalab Krypton laqabi ostida faoliyat yuritgan hakerning jasadi topildi. Uning o'limi o'tgan tunda sodir etilgan federal qidiruv xizmatiga bo'lgan hujumdan keyin yuz bergan va ushbu tashkilotda ko'tarilgan katta janjalga sabab bo'ldi. Jasadning yonidan yaqinda sodir etilgan hakerlik hujumi paytida o'g'irlangan mutlaqo maxfiy ma'lumotlar ham topilgan. Bundan esa Krypton Germaniya federal qidiruv xizmatining ma'lumot tashuvchisi ekanligi ma'lum bo'ldi. Bu qattiq o'ylashni talab qiladi va holanki bu haker Friends hakerlar to'dasi ning tarkibiga kiradi. Nahotki davlat tashkilotlari va biz o'zimiz jinoyatchilarni moliyalashtirayotgan bo'lsak. Hozirgi paytda shuni aytish mumkinki, federal qidiruv xizmatiga bo'lgan hujum ortida Clay hakerlar guruhi turibdi. Serverlar xonasiga faqat sen kirgansan. U yerda nima qilganding? Biz hech narsaga tegmaslikka kelishgandik-ku, biz hech narsani olmaymiz. Federallarni qandaydir ma'lumotlarini o'g'irladingmi? Men qandaydir maxfiylashtirilgan ma'lumotni topdim. Keyin shunchaki parolni buzdim xolos va xodimlar ro'yxatini ko'chirib oldim. Men bilmagandim. Uni MRX ga jo'natgandim. Nimalar qilib qo'yding? Esing joydami? Men unga isbot qilmoqchi edim.
sizlarga ham isbotlamoqchi edim. Sizlar meni hech kim deb hisoblaysizlar-ku. Ba'zan biz o'zimiz yaratgan obrazga shunday kirib ketardik-ki, shaxsiy menimizni yo'qotib qo'yayotganimizni sezmay qolardik. Har kim o'zi ko'rishni istagan narsani ko'radi. Krypton haqida o'ylash kerak. Kutilmaganda hammasi ayon bo'lib qoldi. MRX ro'yxatni rus kiber mafiyasiga sotib yuboribdi. MRX Friends'ning hakeri ekanda, ular Krypton federallarga ishlashini sezib qolishgan va undan qutulib qo'ya qolishgan. Bunga sen aybdorsan. O'zim ham bilaman. Ming la'nat. Rossiyada ishlab chiqarilgan Krypton himoya ostida edi, ammo uni yo'q qilishgan. Bu tushunarli, ammo Clay o'zi kimligini tushuntirib beradi. Bilmadim. Balki biror narsa dersan. Bugun ertalab menga Gagadan qo'ng'iroq qilishdi. Ular meni fikrimni bilishmoqchi ekan. Sen haqingda. Seni ishlashing haqida. Senda muammo borligini bilmagandim. Nega buni aytmading? Hakerlar guruhining parvozlari va qulashlari. Ularni endigina ish boshlagan beozorgina bolalar deb o'ylashgandi. Hozir esa ular rossiyalik kiber jinoyatchilar bilan aloqa qilishda va hakerni o'ldirishda ayblanishmoqda. Hozir Clay'ning o'zi kim degan savol hammani qiziqtirmoqda. Qayoqqa otlanyapsan? Shuncha ko'ngil ochdik, endi bas qilish kerak. Bu kulgili emas. Krypton o'lgan, Max o'lgan. Bu janjalga esa aynan biz sababchimiz. Benjamin politsiyaga borishi Clay'ni o'zi tashkil qilganini, hammasini o'zi buzib kirganini aytishi mumkin. Bizlardan birimizni qurbon qilmoqchimisan? Sen o'chirib o'tirsang bo'lardi. Sizlar bilganingizni qilinglar, men ketdim. Stefan, to'xta. Bularni bariga men aytibman. Men MRX'ni topishim kerak. Kencha, gap biz haqimizda emas. Hammaga MRX va Friends kerak. Ularni izlashyapti. Benjamin haq qochib ketish bilan ish bitmaydi. Bizni federallar izlashyapti, har bir ularning ishini tekshirishyapti. Biz esa shunaqaga ko'p iz qoldirganmiz. MRX va Friendsni ularga topshiramizda o'zimiz g'oyib bo'lamiz. To'g'ri. Senga gapirayotganim yo'q. Shu yetmay turdi. Salom. Voy. Ey xudoim, senga nima bo'ldi? Hech narsa bo'lgani yo'q. Senga nima kerak? Men haligi uchrashuvimiz haqida, sen kutilmaganda ketib qolding. Shunga o'ylovdimki. Senga Maxni chaqiraymi? Maxni? Yo'q. Bu yerdan tezroq ketsang yaxshiroq bo'lardi. Sen nima uyda bomba yasaysanmi? Yana biron nima kerakmi? Senga nima bo'ldi o'zi? Juda g'alati bo'lib qopsan. Shunaqa. Meni shu alpasi ko'ryapsan-a? G'alati ofsar, bilasanmi nima? Seni hech qachon uchratmaganimdi yaxshiroq bo'lardi. Juda ham yaxshi. MRX'ni topish kerak edi. Men xo'rak edim. Biz yurak oldirib qo'ygandik. Faqat ommaviy tarmoqdan foydalanardik. Faqat tentaklik qilma, xo'pmi? Shu yerdamidingiz? Tezroq men bilan yuring. Biz bir narsa topdik. Buni tasodifan ko'rib qoldim. Clay MRX bilan bog'lanishga urinyapti. O'z IP'sini yashiribdi. Ko'plab tugunlardan foydalanyapti. Butun Yevropa bo'ylab yuzlab serverlar har 3 soniyada koordinatlarini o'zgartiribdi. Ammo nazarimda men uni topdim. Bu nuqtalarni bar katta manzilga murojaat qilyapti. U xuddi shu yerda. Berlinda o'tirganday tuyulyapti. Juda soz, iloji boricha aniqroq manzilni hisoblab topishga harakat qil. U meni xususiy chatga taklif qilyapti. Undan nimani kutyapsan? Juda ko'p o'tirib qoldik, ketish kerak. O, davlat kutubxonasida.
kimsin? O'zing kimsin? Sen Amerik hakerlerden bittesin. Biz senge qo'shilmoqchimiz. Federallar işini uddalay olmadingiz. Qorayilikçi yana bir marta eplay olarmikansiz? Tarmoqda ko'p o'tirib qoldik. Deyarli tugadi. Hoppa. Ameriks, senga ish bor. Nordga xush kelibsizlar. Hoppa, ular yetib kelishdi. Tugatdingmi? Bo'linglar, ketaylik. Bo'linglar. Diye ajralamaz. Pastda uchrashamiz. Ketdik. Kim yo'q. Xuddi yerga kirib ketishgandek. Yura qol. Qayerlarda yuribsan-a? Meni vaqtincha chetlatishdi. Ular Gagadan boshqa birovni jo'natishadi. Ming afsus. Ameriks nimani istayotgandi? Yevropolga virus tarqatishni taklif qildi. Yevropolga kira oluvchilar ularning ishlarini kuzatishlari va ma'lumotlardan o'zi bilgancha foydalanishlari. Rejangiz qanday edi? Biz Ameriksni kim ekanligini bilmoqchi edik. Bizni ozodligimiz evaziga uning shaxsiyati qurbon qilinadi. Biz Kriptonning o'limi ortida o'sha turganini isbotlamoqchi edik. O'zimiz esa qidirlayotgan hakerlar safidan o'chib ketmoqchi edik. Biz yana ko'rinmas bo'lib qolishni istovdik. Emerix'ning kompyuteriga kirish uchun biz bir ikkita soddagina nayranglardan foydalandik. Stefan bu dasturni homilador Trojan deb nomladi. Emerix bizning ulanmalarimiz orqali Yevropol hududiga kirgani hamoni biz uning kompyuteriga ulanish imkoniyatiga ega bo'lardik. Shunda Emerix'ning yuzdagi niqobni olib tashlardik. Ammo oldin barcha izlarni yo'qotishimiz kerak bo'lardi. Sendan kechirim so'rashim kerak. Ko'zingni ko'kartirganim uchun va Mari uchun. Marini qanchalik yaxshi ko'rishini bilarding-ku, ammo bunga ko'zingni yumib qo'ya qolding. Men bilasan, og'ayna. Senga nima desam ekan-a? Men o'xsarman.
mutlaqo haqsan. Bilasanmi? Men bu sohada umuman savodsizman. Sen oyog'ing oydinda qilib tashlayotgan bu ishlarni men umuman qila olmayman. Nayranglardan boshqa hech narsani epla olmayman. Bironta ham dastur yozmaganman. Nima meni bundan bexabar deb o'ylaganmiding? Va nihoyat yarashib oldingizmi? Ketdik. Biz Gagaga yo'l oldik, Yevropolga. Biz Sherning uyasiga ketayotgandik. Ammo uni Amerikaning Fort Knoxidan kamroq qo'riqlashmas ekan. Bir amallab yo'l topishga urindik. Ammo sinalgan eski usullarimiz ish bermadi. Hatto kanalizatsiya orqali kirishga ham urinib ko'rdik. Yaramaz. Endi nima qilamiz? La'nat. Oya blaxey. Nima qilyapsan? Jinursin. Nima bo'ldi? Mix kirib ketdi, voy maras. Yevropolga kirishning iloji yo'qligini tan olishga majbur bo'ldik. Bu ishni tugatish kerak. Hammasiga men aytdorman. Hammani bu ishga men tortdimmi? Demak, chiqish yo'lini ham o'zim topaman. Tabiatan ishonuvchan va mo'min bo'lgan inson. Ijtimoiy muhandislik. Bora qol. O'zingga ishon. Kechirasiz. Ma'zur tutasiz. Bugun sinfim biz bilan shu yerda bo'lgandik. Men oshxonada hamyonimni unutib qoldiribman. Meni ichkariga kirgiza olasizmi? Kiraman, chiqaman. Oshxona allaqachon yopilgan. Ertaga kela qol. Dadam urushadilar. Bilasizmi, yaqinda ham hamyonimni yo'qotgandim. Mana ko'ryapsiz-ku, dadam rosa changimni qoqdilar. Kechirasan, yigitcha, bunday qila olmayman. Iltimos, iltimos. Bunaqa zolim otaning bolasi bo'lish qandayligini bilsangiz edi. Kechirasan, yigitcha. Bu bolalar nima qilsa bo'ladi ya? To'xta. Rahmat. Ikki daqiqada chiq. Mana topdim.
Polning navbatdagi o'yinchog'i lokal tarmoqqa ulanish imkonini berdi. Men asl ulanish nuqtasini o'zgartirdim va o'zim ulandim. O'ziga xos shaxsiy egizak paydo bo'ldi. Moslamaning yaqin atrofida kim tarmoqqa kirsa, men uning kompyuteriga kirib olishim mumkin bo'lardi. U yerdan to'ppa-to'g'ri serverga ulanardim. Qoyil. MRX bizga navbatdagi xususiy tarmoqqa kirish kalitini yubordi. U yerda uzatgich bo'lishi kerak edi. Endi unga va'da qilingan kutilmagan sovg'ali kirish kalitini berishimgina qolgandi. U Yevropol tarmog'iga ulansa, uni payqab olishardi. Do'stmizmi? Oy. Ammo MRX bizni yaqqol ko'rib turardi. Meni ko'rib qo'y, ablah. Yaramas. Bu kalitdan bekor foydalanding. Seni IP'ingni tanishadi. Sen kimligingni biz bilamiz. Qayerdaligingni ham. Qol ketdik. MRX bu jangda g'olib bo'ldi. Men esa hamma narsamdan ayrildim. Paul, Stefan. Ularning bari o'lik. Men yana shunchaki Benjamin bo'lmoqchiman. Hamma qatori oddiy odam. Martin, men xonaman. Yuvanishing bilan qo'ng'iroq qil. Zudlik bilan yetib kelishing kerak. Bu yerda hech kim yashamaydimi? Keldim. Ha, keldim. Oskarning aytishicha bir necha oy muqaddam kimdir universitetning serverini buzib kiribdi. Va bakalavrlar uchun bitta imtihon savollarini o'g'irlabdi. Faqat uni tutib olishibdi-da. Bir safar o'zing kimligingni tushunishing kerak degandingiz. Hayotda imkoniyatlar cheksiz, kim bo'lishni istashing esa juda ham muhim. Istagan odam bo'lishing mumkin, tushunyapsanmi? Men boshqa odam bo'lishim mumkin. Butunlay boshqa odam. Nima deysan? Biron nima de? Rostdan ham esingni yebsan.
Men bilan birga qochib ketasanmi? Rostdan ham esingni yegansan. Aynan qayerga? Qayerga desang? Kopengagenga. Istagan joyingga borishing mumkin bo'lgan paytda o'sha yerni tanlaysanmi? Nega tanlamas ekanman? Hayo. Buni nimasi yomon? Men haqimda yana nimani bilasan? Meni ishdan chetlatishganini bilasanmi? Shunga qaramay g'oyib bo'lmoqchimisan? Axir Frens seni kimligingni biladi-ku. Demak, senga yangi ism kerak. Sen guvohlarni himoya qilish dasturiga kirmoqchimisan? Senga shu kerak, xolos. Sizlarga Emerix va Frensni topshiraman. Bu unchalik oson emas. Noto'g'ri aytyapsiz. Rahbarlaringiz mamnun bo'lishadi. Xursandligidan siyosatchilarni esa og'ib qoladi. Sizni esa ishingizga tiklashadi. Yaxshi. Men roziman deb faras qilaylik. Emerixni qanday topmoqchisan? Bitta nayrangni qo'llayman. Obbo, bu voqeada mahkum joylari juda ham ko'p. U hech kim va hech narsa u olov bilan o'yishgan. Endi til kuyib o'tiribdi. Ammo bizga Emerixni tutib berishi mumkin. Agar Emerixni topsak, Frenzni ham topamiz. Ha, na, seni ishdan chetlatishgan. Guvohlarni himoya qilish dasturi bor. Uni o'sha yerga kiritish kerak. Menga yordam bersing shart. Bu qanday nayrang? Biz Emerixning eng nozik yeriga zarba beramiz. Uni g'ururiga. U keldi. Emerix xoyan, u hammani sotdi, u hukumatga ishlayapti, federallar unga ishonishadi, yaqinda uning o'zi shu haqda aytgandi, Emerix Kriplinni o'ldirgan. Nima, aqli bavar qilmaydi, ablah. Bundan xabarim bor. U Frenzga ishlagan, qanday pastkash, Rasil uni ma'lumotlarga tekshirdi, boshqa hakerlarni ham u yo'qotgan. Nimalar deyapsan? U turli tashkilotlar bilan ishlagan. Qanday safsata? Eshikni oching. Bu safsata. Unga quloq solmanglar. Men Emerixman. Eshikni ochinglar. Meni kirgizing. Kirgizing dedim. Jinursan. Sen kimsan? Nega bunday qilyapsan? Men haqiqiy Emerixman. Men hech qachon hukumat uchun ishlamaganman. Kimsan o'zi, ablah? Bu nimasi? Kimsan o'zi? Endi kimligingni bilaman. Bekorga bu bolg'ani olibsan. Endi ular sening IP'ingni bilishadi. Bunga meni o'zing o'rgatgansan. Endi oramiz ochiq. Uni qo'lga oldik. Ismi nima ekan? Shundanim. 15 yoshda. Nyu-Yorkda yashaydi. Hatto sen oxirgisi bo'lsang ham yolg'iz emassan. Bu super qahramon. 1-2 soatdan keyin ozodlikka chiqasan. Yangi ism, yangi shahar.
Bu voqeada mahkum joylar juda ko'p. Xonimsiz? Ha, Hanna Lindbergman, Yevropoldan. Sizga bir ikkita savol bermoqchi edim. Yaxshi. Mana shu odamni taniysizmi? Yo'q. Benjamin Engel. U siz bilan bir sinfda o'qiganini aytibdi. Benjamin Engel? Uni esladim. Mo'mingina bir bola edi. Doim orqa partada o'tirardi. Maktabni bitirganingizdan keyin Benjaminni ko'rdingizmi? Yo'q. Kechirasiz, nimaga bo'lsa? Benjamin hozir jinoiy ishlar politsiyasi federal mahkamasining yakka kishilik qamoqxonasida. O'zini ko'rsatmalarda siz bilan tez-tez ko'rishganini aytdi. Biz uchrashmizmi? U esini yeb qo'ygan shekilli. Uni haqli joyda emas. Kechirasiz, men bunaqangi nusxalar bilan hech qachon uchrashmagan bo'lardim. Menga vaqt ajratganingiz uchun rahmat. Men Hilda Engel, to'g'rirog'i uni nabirasi xususida kelgandim. Benjaminmi? Ha, uni taniysizmi? Bolaligidan bilaman, uni onasini davolardim. U haqida gapirib bering. Odamovi yigit. Ichimdan top deydiganlardan, boshidan kechirganlarini o'ylasak, bu gajabimiz. Onasi o'zini o'ldirgan ekan. Benjamin mavhumliklarga to'la sharoitda o'sgan. Uni onasi dissotsiativ shaxsiyat buzilishidan aziyat chekkan. Bu shizofreniyami? Yo'q, shaxsiyat ko'payishi. Ayolda birdaniga 4 ta odam yashardi. Ularni bari o'z shaxsiyatini akslaridir. Dorilar bilan davolaganida shaxsiyati almashuvi to'xtab qolardi, ammo o'limi oldidan ularni boshqara olmay qoldi. Bu naslga o'tadimi? Ehtimol. Bunday buzilishga nima sababchi bo'lishi mumkin? Insonda moyillik bo'lishi kerak. Shaxsiyat bo'linishi paydo bo'lishiga esa istalgan ruhiy zarba sababchi bo'lishi mumkin. Ba'zi dorilar kasallik belgilarini kuchaytiradi. Umuman olganda ko'pgina omillar mavjud. Ritalinchi? Ritalin kasallik belgilarini kuchaytiradi. Tushunmadim, nega bunday savollar beryapsiz? Benjaminga nima bo'ldi o'zi? Laboratoriyadan hisobot keldi. Javobini topaman. Ular 2-chi jahon urushidagi o'qlar ekan. Ha. Bu yara qayerdan keldi? Maxni qo'li jarohatlangandi-ku. Mashinani kaltini qayerdan olding? Axir natsistlar kengashiga Stefan borgan edi-ku. Paul haqida, uning onasi haqida menga nima deganding? Paulning kichkinaligida onasi vafot etgan. Ularni bari sensan. Bu odamlarni bari sen o'zingsan. Yo'q. Ular o'lgan. Jasadlar yo'q. Gaganing bironta ham mehmonxonasida hech qanday iz yo'q. Xonada aslida nimani ko'rganding? Ular aslida mavjud emas. Ularni o'zing kallangda yaratgansan. Klik hakerlar guruhi seni yolg'iz o'zingsan. Sen Maxsan. Nima? Bu uyni meniki deb o'ylaganmiding?
Sen Stefansan. Bu Oled Burgin, Danyalik hamkorimiz. Sen Paulsan. Har bir buzib kirish ortida sen turibsan. Bir o'zingsan. Bu yerdagilarni yarmini ham tanimayman. Bu tekinxo'rlarni o'zlari kelishgan. Bizga nom kerak. Biz brend bo'lishimiz kerak. Asrlarga nomimiz qolish kerak. Ortiqcha diqqatni tortadigan narsalar xavf soladi. O'zimizni oshkor qilib qo'yish maqsadga muvofiq emas. Qo'ysang-chi, hech kim bilmaydigan zo'r nom topsa kifoya. Anonymous yoki Ulysses'ga o'xshagan, Emirix'ga o'xshagan mix kirib ketdi. Topdim. Men oyimga o'xshagan emasman. Men kimligimni bilaman. Kim ekanligimni bilaman. Bu shuni bildiradiki, bizni kelishuvimiz seni guvohlarni himoya qilish dasturidan chiqarib yuboradi. Yo'q, va'da bergandingiz-ku. Biz bitim tuzganmiz. Menga bu dastur berilishi haqida kelishgandik. O'zingiz aytgansiz. Ular Kritni o'ldirishgan. Men Emirixni tutib berdim. Ular meni tutib olishadi. Shuni tushunyapsizmi? Biz kelishgandik. Menga guvohlarni himoya qilish dasturi kerak. Menga va'da bergansiz. Ammo sen kasalsan. Yo'q, men oyimga o'xshagan emasman. Oyimga o'xshagan emasman. Oyimga sira ham o'xshamayman. O'xshamayman. Senga juda rahmim kelyapti. Frens meni o'ldiradi. Xuddi Kriptonni o'ldirgani kabi. Menga guvohlarni himoya qilish dasturi kerak. Menga va'da bergandingiz. Tabriklayman. Yevropolni jinoiy politsiya federal mahkamasi bilan hamkorligi yuqori kasbiy mahoratni namoyish etdi. Buni natijasida ijobiy natijalarga erishildi. Eng avvalo biz kiberjinoyatchilikka qaqshatqich zarba bera olgan Hanna Lindbergdan minnatdormiz. Tarmoq axloq-odob me'yoriga rioya qilishdan ozod etmaydi. Seni sudyaga shaxsan o'zim olib borishga erishdim. O nima dedi? Sizni pochtangizni buzib kirganimdan afsusdaman. Bu borada nohaqlik qildim. Guvohlarni himoya qilish dasturi bor, yo'g'i dastur xolos. 5 daqiqa vaqting bor. Kira qol. Ularga nima deysiz? Sudyaga olib ketayotganimda qochib ketganingni aytaman. Sizni ishdan bo'shatishmaydimi? Ularga Friends va Emirix kerak edi. Ular uchun sen hech kimsan. Ular uchun sen ko'rinmassan. Hakerlikni butunlay tashlashga va'da ber. Va'da beraman. Boshqa bironta ham nayrang bo'lmaydi. Shoshma. Yana bir gap. Mana shu nayrang qanday qilinadi? Agar bu qanday qilinishini bilsangiz,
Hafsalangiz bir bo'ladi. Har bir odam faqat ko'rishni istagan narsasini ko'radi. O'zingni ehtiyot qil. Demak, bu ishonibdi-da. Ijtimoiy muhandislik tarixidagi eng zo'r nayrang. Endi Yevropol ham seni taniydi. Qanday nom tanlading? Nomsiz. Shunday qilib, men kimman? Men ismim Benjamin. Men hakerman. Meni bor tarixim shu xolos. Hakerlar ham ko'z bog'lovchilarga o'xshashadi. Ikkovlari ham odamlarni laqillatishadi. Qayerlarda yuribsan? Notebookim ularda. Ular kimligimni bilishadi. Sizlar qo'shingiz kerak. Nima bo'ldi o'zi? Men Yevropolda bo'ldim. Qanaqasiga? O'zimni tutib berdim. Sinfidan qolib ketgan bir o'quvchi bolani deb, buni ahamiyati yo'q. Kirish uzatgichi tuzoq ekan. Meni barcha ma'lumotlarim ularning qo'lida. Hammasi, tushunyapsizlarmi? Tezroq qochishingiz kerak. Nimani kutyapsizlar? Sen bizlarni bittamizsan. Bizdan hech qayoqqa qochib ketolmaysan. Endi nima qilamiz? Har qanday tizimni buzib kirish mumkin. Mana, men aytganimdek. Guvohlarni himoya qilish dasturidan ruhiy xasta bo'lgan shaxslar istisno qilinadi. Yaxshi, qani qayta boshidan boshla. Ma'lumotlarni ozgina-ozginadan kirat. Agar uni o'zi senga yordam berishni xohlasa, hammasini uddalash mumkin. Uni boshqarayotganingni sezib qolishiga yo'l qo'yma. Sen uddalaysan. Kichkinagina tuzatish kiritish qoldi xolos. Tayyormisan? Yaramas! Endi biz hammamiz ko'rinmasmiz. Agar u tushunib qolsa-chi? Qo'rqmanglar. U hammasini tushungan. Ammo biz unga o'zi xohlagan narsasini berdik. Boshqa nayranglar bo'lmaydi. Film Mening Yurtim telekanali buyurtmasiga asosan Favora film studiyasida o'zbek tiliga o'girildi.